Voh! Mana po'choq bor ekan-ku, barakasini bersa. Voy. Uy egasi bo'lsa kerak menimcha. Aka, siz menimcha man noto'g'ri tushunyapsiz. Po'choq olyotgandim, po'choqni. Shohib o'rtoq, tanimadingmi? Ahmad, o'rtoq, o'zingmisan? Yaxshimisan? Men unaqa tortinib ko'rishyapsan. Kiyimimdan qo'y hidi kelyotgandi. Sani kiyimingga hid o'tirib qolmasin deyotgandi. Nima deganing bu? Bu yoqqa kel. O'zing nima ishlar qilib yuribsan? Man shu har doimgidek qo'ylarim ujiniga po'choq terib yurdim. Ketdi u bo'lmasam. Qayerga? Qo'ylarni ujiniga po'choq tergani. Voy, hazillashma o'rtoq. Qora jentrada 770 nomerlarda qo'ylarimga po'choq teramizmi? Voy, bugun banket bo'laganda qo'ylarimga. Aytganchi, po'choqlaringni bagajga sol. Xo'p o'rtoq, rostdan mashinani bagajiga po'choqlarim bor to'raymi? Bitta temir ekan u bu. Oqibatdan ustunmi? Ort bo'laqa ketdi. O, mana po'choq. Ha, o'rtoq. Man olaman. Yo'q, yo'q, o'zim olaman. Odamni xijolatga qo'yyapsan-da. Shu yerda tashlab ketsang o'zim yetib urardim. Nimaga xijolat bo'lasan, o'rtoq? O'zim tashlab qo'yaman. Bahonada qo'ylaringni ham ko'rib kelaman. Kechqurun qo'ylarimga po'choq terib kelaman. Po'choqlarni tayinlab sekin kechqurun ushunga desertni tayinlab beraman-da. Qo'ylarimga po'choqni olib kelib bundoq to'kaman oldiga yeyishini qaragin. Mana shu ovoziga maza qilaman-da. Bah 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 bah. Jigar, mana bularni qara. Xudo xolasa shu qo'ylarim tezroq katta bo'lsa, shularni sotib uylanmoqchiman. Niyatli katta hali. Xudo xolasa hali buqala olaman. Ishlarim ko'p, jigar. O'rtoq, Hoy jigar. hali ham o'zgarmabsan a? O'sha samimiy, soddaligingcha qolibsan. Yoshida birga katta bo'lgan og'aylarimiz 3-4 so'm pul topib o'zgarib ketdi. A, ko'chada meni ko'rsa, po'choqchani mensiga o'tib ketadi. Lekin sen umuman o'zgarmabsan do'stim. Ko'chadagi boy-boy akalar bor-u, o'shalarni bir og'iz suhbatligini olib ko'rgin. Ular ham yoshligida qo'y boqib, mol boqib, po'choq terib, qatuv sot ko'tarilgan akalar. Man javob. Yigit kishini omadi bilan o'ynashi bo'lmaydi. Erkak kishi bir kun tuyada bo'lsa, bir kun piyoda de do'stim. U yog'ini hammasini endi vaqt ko'rsatdi. Bu qo'y, mol boqib, qatuv sotib katta bo'lgan bolalar, hali hech qaysi kam bo'lmagan, Ko'rasan hali, xudo xolasa, mana niyatim yetaman. Jigar, ko'rasan, quruq gap emas bu hammasi.